Qanday proyekt tuzishimizdan qat'iy nazar, biz ishlayotgan obyektning barcha imkoniyatlarini o'rganish uchun Object Browser'dan foydalanish juda qulay. Uni ochish uchun View menyusidan Object Browser'ni tanlaymiz. .NET Framework undagi klasslar juda kattaligini inobatga oladigan bo'lsak, ularni barchasini eslab qolib bo'lmaydi. Bu muammoni hal qilish uchun aynan Object Browser'dan foydalaniladi. Bu joydan frameworkni tanlasak, uni ostidagi ro'yxatda aynan shu frameworkga taalluqli bo'lgan namespace'lar ko'rsatiladi. Ko'rib turganingizdek, framework 2.0 uchun asosan system namespace'i ko'rsatilmoqda. Agar framework 3.5 ni tanlasak, ro'yxat ancha kattalashdi va bu yerda Microsoft namespace'i ham ko'rishimiz mumkin. Ulardan birini ichini ochib ko'radigan bo'lsak, uni ichidagi obyektlarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, file system klassi kompyuter fayl sistemasi bilan ishlashni ancha qulaylashtiradi. Ko'rib turganingizdek, ular file copy, file open va boshqa foydali funksiyalar fayllar bilan ishlashda juda qulay. Bu yerda biron bir funksiyani tanlaydigan bo'lsak, tagidagi oynada ushbu tanlangan funksiya haqida ko'proq ma'lumot ko'rsatiladi va qanday parametrlarni ham ko'rishimiz mumkin. Yana boshqa foydali klasslardan biri bu date and time klassini ko'radigan bo'lsak, bu yerda ham sana bilan ishlashda foydali bo'lgan funksiyalari mavjud. Misol uchun, sanani hisoblash, sanalarni solishtirish, soat, kun, minut va boshqa ko'p foydali funksiyalar mavjud. Yana financial klass ham bor. Bu yerda ham anchagina foydali funksiyalar bor. Bular xuddi Excel'dagi formulalarga o'xshab ketadi. Ko'rib turganingizdek, Object Browser oynasidan foydalanish dasturlashda ancha qulaylik beradi.